O? Bugun esingda? Ha, bugun esimda. Svetga pul to'lab qo'yishim kerak. Shunaqami? Yo'q. Bo'ldi. To'layman onam. Bo'ldi, yaxshi o'tiring. Bo'ldi, kommunal to'lovlarni to'lab bo'ldim. Adasi bugun esingizda? Yana nima esdan chiqdi? Voy, nahotki sizdan chiqdi? Ha, bo'ldi, esladim. Bog'chani to'lovimi? A, yo'q. Bo'ldi, hozir kirib to'layman ishga kirishdan oldin. A, Assalomu alaykum onajon, labbay. Bugun sani esingdan chiqdi shekilli. Bugun, bugun, bugun. Ha, ro'zg'orlik qilib oldingiz, a? Yo'q. Bo'ldi, olib boraman onajon, bo'pti. Ishdaman, bo'pti. Tabriklaymiz. Endi esingga tushgandir. Nima esimdan chiqdi yana ona? Ha, bugun tug'ilgan kuning. A, Hammani tashvishini o'ylab, o'zingni esdan chiqarding. Bugun oilamiz ustuni bo'lgan, sendek o'g'ilni dunyoga keltirgan kunim. Tabriklayman. Boringga shukr bolam. Sen bilan faxrlanaman. Rahmat onajon.